Dasturimiz davom etadi. Ostona shahrida Qozog'iston Markaziy saylov komissiyasi tashkil etilganligining 30 yilligi munosabati bilan xalqaro ilmiy-amaliy konferensiya o'tkazildi. Unda 16 ta mamlakatdan delegatlar, xususan O'zbekiston Markaziy saylov komissiyasi vakillari ham ishtirok etdi. Qozog'iston Markaziy saylov komissiyasining yubiley anjumani chet el mamlakatlari saylov komissiyalari va xalqaro kuzatuv missiyalarini bir manzilda jamladi. Konferensiya doirasida konstitutsiya va islohotlar davrida saylov qonunchiligining evolyutsiyasi va saylov tizimini rivojlantirishning zamonaviy tendensiyalari mavzusidagi sessiyalar tashkil etildi. Xususan tadbir ishtirokchilari tomonidan xalqaro tajriba, jumladan onlayn ovoz berish jarayonlari ko'rib chiqildi. Главная задача это обмен опытом, лучшими практиками. Mazkur anjumanning maqsadi saylov tizimidagi eng samarali yondashuv va tajribalarni o'rganish. Negaki jahonda juda ko'plab saylov tadbirlarini o'tkazish amaliyotlari mavjud. Delegatsiyalar shulardan eng maqbulini o'zi uchun qayd etib boradi. O'z navbatida biz ham ulardan o'rganish va hamkasblarimizga o'z tajribamizni ko'rsatishga tayyormiz. Shuningdek, konferensiya doirasida Qozog'iston va O'zbekiston saylov komissiyalari o'rtasida anglashuv memorandumi imzolandi. Ekspertlar ta'kidlaganidek, mazkur hujjat ochiq va raqobatli saylov tizimini, qolaversa kadrlar tayyorlash mexanizmini birgalikda takomillashtirish imkonini beradi. Qozog'iston Markaziy saylov komissiyasi va O'zbekiston Markaziy saylov komissiyasining saylov tizimi, saylov qonunchiligi va saylov amaliyoti borasida o'zaro hamkorlikni IT texnologiyalarini saylov jarayonlariga kiritish borasida hamkorlikni yo'lga qo'yish masalasida memorandum imzolandi. Tadbir davomida Qozog'iston Markaziy saylov komissiyasining shakllanishi va rivojlanishi haqida hujjatli film namoyish etildi. Konferensiya ishi soha ekspertlarining saylov qonunchiligiga oid qizg'in muzokaralar bilan yakunlandi. Behzod Hoja Hamid Hojayev, Bekzod Ahmedov, O'zbekiston 24 telekanali uchun Ostona shahridan.